Voy oyijon, uxlab qolma. Nimaga siz sipiryapsiz? Bering menga. Voy qizim, kechasini bolaga qarab uxlamagansiz. Choylarni ham tayyorlab qo'ydim. Siz eringizni uyg'otib chiqing, men hozir supurib olaman, birga choy ichamiz. Oyijonim, rahmat. Hozir uyg'otib chiqaman. Kinay mam kiyimni yuvib bering. Voy, bu bino ko'p katta qissa, va kirib uni yuvib ola qolgin. Ertaga kelin bo'ladigan qissa. Kelin bo'lganingda kirlaringni kim yuboradi, qizim? Hop, oy o'zim yuvib qo'yaman. Birpas jim tur, qizim. Hozir mana shu ovqatni qilib oling. Hozir ovqat qilib oling. Voy, ke qizim, men o'zim bolangizni uxlatib qo'yaman, siz ovqatingizni qilavering. Rahmat, Yur oyijon. qizim, aynani. Adasi, singlimi to'yga yengi qo'yni olmoqchi edim. Bering. Qanaqa ko'yni? Shkop to'la ko'yni, o'sha kiyimlaringdan bittasini kiyib boraver. Nima hamma qarindoshing to'yga har doim yeng ko'yni kiyishing kerakmi? Senga kim ham qaraydi? Hamma qaraydi-da kelinimga. Qarindosh urug'larning ichida zo'r qilib qo'ysang, bu seni obro'ying-ku. Pul ber, chiroyli kiyimni olib kelsin. Jahongir bolam, qarava. Ha, ona gapiring. Ertaga mehmonlar kelishiga xarajatlarni qilib qo'ygin bolam. Pensamdan beraman. Pishirib bilan salatlarni ham tayyorini olib kela qo'ygin. Kelinim qiynalib qolyapti ikkita bolam bilan. Oyi, nam tush keliningiz yonini o'rasiz. Voy, menga qara bolam, men ham bir kun o'tib ketaman. Qizing erini deydi, o'g'ling xotinini deydi. Bir issiq sovuqingdan xabar oladigan shu xotining bo'ladi. Xotiningga har qancha qilsang savobga yoziladi. Ko'p gapirmaganda bor xarajatlarni qilib kelgin. To'ppa to'g'ri aytyapsiz oyijon. Sizlar ham gaplarga qo'shilasizlarmi? Yoqimli so'zlaring bolam qaynanam